Assalomu alaykum, hurmatli Mijoz Technosity do'konimizga xush kelibsiz. Qaysi mahsulotlarimiz sizni qiziqtiryapti? Va alaykum assalom. Qalaysiz, achinam. Rahmat, aka, tuzumisiz? O'zingizga o'xshagan bir chiroylikgina muzlatgich kerak edi. Ilojisi bormi? Ilojisi bor, albatta. Tanlovda adashmasiz, akajonim. Bizda barcha turdagi 198 litrdan tortib, 300 litrgacha bo'lgan sig'imga ega bo'lgan muzlatgichlarimiz mavjud. Chiroyga keladigan bo'lsangiz, akajonim, o'zimga o'xshagan chiroyli. Sizga yoqdimi aka mahsulotlarimiz? Yoqdi. Aytganingizdek hammasi chiroyli ekan. O'ziga o'xshagan chiroylikkina ekan. Bichimlari ham katta bo'pti ekan. Oka jonim, bizda hammasi chiroyli har doimgidek. Voy, unaqa bo'ladigan bo'lsa, nomingizni berasiz nima bo'ldi? Voy, yozib oling aka, to'xtang. Hozir qasasan. Voy, yigitim kelib qoldi. Qoching aka, qoching. Sen 2 soatdan beri kutma. Nima qilyapsan? Tezroq chiqmaysanmi? Mahmud aka, o'zingiz sal vaqtliroq kelib qo'yibsiz. Hali bilasiz-ku, yarim soat vaqt bor, ishdan chiqishim kerak. Tezroq chiq, vaqtim yo'q tushga. Toba, har doim shunaqa janjal qilganlarni qilgan. Toba, nima men o'ynab yuribmanmi? Bu yerda ishlayotgan bo'lsam, toba qildim-e. Nima qilib o'tiribsiz bu yerda? Men yana zafarmi deb o'ylanmadim. Yigitsiz yomon bajaqligini. Hop, to. Muddatli to'la. Technosity.